Navoiy viloyati Navbahor tumani Qalqonota mahalla fuqarolar yig'inida 425 ta xonadonda 1864 nafar fuqaro istiqomat qiladi. Ular orasida 34 nafari ayollar daftari, 62 nafari esa yoshlar daftariga kiritilgan. Tuman shahar markaziga yaqin joylashgan hududlardan biri hisoblanadi. Mahalla raisi yoxud o'rinbosarlar bilan suhbatlashganimizda jamoatchilik asosida faoliyat yurituvchi komissiya degan tushuncha ularga ancha begona ekanligiga amin bo'ldik. Ro'yxat qilib olingan. Papkalar tanlangan. Mahalla vakillari turli bahonalar bilan vaziyatdan chiqish va bizni chalg'itishga urinishdi. Boshqa tartibdagi ro'yxatlardan birini qo'limizga tutqazishganida, holatga aniqlik kiritish maqsadida ularga qo'ng'iroq qilib ko'rdik. Tadbirkorlik bo'yicha yo'nalishdagi komissiya a'zosi Sulaymon aka dedingiz. Mana shu kishidan so'rayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz Qalqonota mahallasida yashaysizmi? Ha. Shu mahallani qaysi komissiya a'zosisiz siz? Ko'cha boshimana, Qalqonota mahallasimi? Ko'chamiz ko'chaga. Tadbirkorlikdan xabaringiz bormi? Yo'q, tadbirkorlik qilmayman. Rahmat. Biz qo'ng'iroq qilgan ko'cha boshi fuqarolar ham o'zlarini komissiya a'zolari qatorida ekanliklarini suhbatlashganimizdan so'ng bilib olishdi. Borlikka bor, hozir bular papka ko'p tashida turgan, topilmayapti-da hozir. Papka bular oymoy hozir tikiladi narsalar, yo'q emas, bor. Endi bitta shu 8 sal kengaygan yo'q, 15 sal hammasi bor-ku. Bitta shu 8 sal yana topilmayapti, topib keladi uni ham. Mazkur tumanning Mirzo Ulug'bek mahallasida ham shu ahvol. Mahalladagi 435 ta xonadonda 2271 nafar fuqaro istiqomat qilayotgan bo'lsa, shular orasidan 30 nafar ayollar, 63 nafari esa yoshlar daftari ro'yxatiga kiritilgan. Mahalla tizimida 8 nafar turli vakillardan iborat jamoatchilik asosida faoliyat yurituvchi komissiya ish yurituvi yo'lga qo'yilganidan vakillarning xabari bor, ammo ijro yodidan chiqqan. Bular ham qilgandi, o'zi rasman har qiyindibdi, rasm qolib ketmasin deb o'zlarini qo'ldi. Endi bizga berib ketmaganmi bilmayman. Darvozabon xonasida ham rasmi tushgan papkalar bordi-ku. Gulxoydan ham so'rab qani, yoshlar daftari bo'yicha papkani rasmlar bo'yicha taqlanganlar bordi-ku, qani. Mahalla vakillari tomonidan bahonalar bisyor, ko'rsatilayotgan sabablar serob. Maqsadimiz mahalla faoliyatiga tanqidiy baho berish emas, balki xavfsiz va jinoyatlardan xoli shu qatorda obod go'shaning poydevoriga nisbatan munosabatni biroz bo'lsa-da nazoratga olinishiga erishish. Zero vatanning bosh deb ochasi oila, kichik qo'rg'oni mahalla hisoblanadi.